Hayotni boricha qabul qil. Bu dunyo qanaqa joy? Bu hayotda dunyo nima? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ad-dunya sijnul mu'min va jannatul kafir." Bu dunyo mo'min uchun qamoqxona kabi, kofir uchun esa jannat kabi. Chunki bu dunyoda inson har qancha zo'r yashamasin, oxiratdagi jannatda beriladigan ne'matlarning oldida bu dunyo qamoqxonaga o'xshab qoladi, taqqoslasangiz. Endi kofir bu dunyoda har qancha qiylanib yashasin, mashaqqatda yashasin, u uchun bu dunyo jannat. Nima uchun? Oxiratda unga beriladigan azoblarning oldida dunyoni mashaqqati u uchun jannat bo'lib qoladi. Rasululloh aytibdilar, dunyo mo'min uchun qamoqxona, kofir uchun esa jannat. Bu dunyo qanaqa hayot? Bu dunyo nima? Astagfirullah, allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. U zot Alloh azza va jalla siz bilan bizni qaysinimiz chiroyliroq amal qilishimizni sinashlik uchun o'lim bilan hayotni yaratgan. Bu dunyo sinov uchun keldik uni ichiga biz. Bu dunyoda 100% huzur halovat, doimiy bir komfort, doimiy bir huzur halovat bo'lishi mumkin emas. Alloh taolo aytadi: "Va mal hayatud dunya illa mata'ul g'urur." Bu dunyo faqatgina mata'ul g'urur, insonni aldaydigan matohlardan boshqa narsa emas. Boshqa oyatda: "Va ma hayatud dunya illa lahvun va la'ib." Bu dunyo o'yin kulgu, maza bemazagarchilik. Va mal hayatud dunya fil axirati illa qalil. Bu dunyo hayoti oxiratga borganda ozgina narsaga aylanib qoladi. Bir nima rolik ko'rdim. Bir odam qo'lida arqon ushlab turibdi. Bir 15 metr cho'zilgan, boshiga izolent o'rab qo'yibdi 1 santimetriga. Endi tasavvur qilinglar deyapti. Mana shu arqon deyapti. Cheki yo'q deydi. Mana bu 1 santimetr izolenta o'ralgan joyi dunyo hayoti deyapti. Oxiratda tasavvur qilishinglar uchun shu narsaga deydi fikr qilinglar deydi. Necha million kilometrlik ip bo'lsa, u yog'i oxirat hayoti, boshidagi 1 santimetr izolentasi dunyo hayoti deyapti. Shuning uchun Alloh taolo aytayapti: "Va mal hayatud dunya fil axirati illa qalil." Bu dunyo hayoti oxiratda oldida ozgina bo'lib qoladi. 1000 yillab yashagan kofirlarga qiyomatga borganda, do'zaxda kuyayotganda qancha kun dunyoda turdinglar? Dunyoda qancha turdinglar desa, bir kun yo yarim kun. Fas'alil addin, yozib turgan farishtalaringdan so'ra deydi. Demak, mana shu vaqtincha ozgina bo'lgan hayotda siz bilan biz atrofimizda bo'layotgan ishlardan norozi bo'lib jazavaga tushamiz. Hayotni boricha qabul qilishlikka e'tibor bermaymiz. Hammani o'zimiz xohlagandek, bizga yoqadigan bo'lishini xohlaymiz. Bugungi mavzuyimiz hayotni boricha qabul qil. Fama mata'ul hayati dunya fil axirati illa qalil. Oxiratga borganda bu dunyoni matohi juda ham ozgina narsa bo'lib qoladi. Ozgina sabr qilaylik, tugaydi. Bu dunyo qanaqa joy? Qiyinchilik, mashaqqatlarni koni, g'am tashvishlarni makoni, lazzatlarni ketkazuvchi o'rin, tinimsiz tuslanib turadigan, ko'ngilsizlarga to'la, yo'li mashaqqatli bo'lgan bu dunyoki, sen bilan men birodar mana shu dunyoni g'am tashvishidan siqilib bo'g'ilib yuribmiz. Shuning uchun dunyoni boricha qabul qil. Hayotning mashaqqatlariga qayg'urma. Zero u shunday yaratilgan. Bu hayotning asli mashaqqat, charchoq, shodlik vaqtincha, xursandchilik noyob. Alloh azza va jalla o'zining do'stlariga bu dunyoda doimiy huzur halovat bo'lishini xohlamadi. Ha, mo'min odamga ham dunyoda yengilchilik, xursandchilik, quvonch bor. Lekin bu doimiy bo'lmaydi-da. Agar bu dunyo azob, uqubat hovlisi bo'lmaganida edi, bu dunyoda g'am, dard, og'riqlar bo'lmas edi. Payg'ambarlar bu dunyoda hech qanaqa mashaqqat chekishmagan bo'lar edi. Payg'ambarlar nochor hayot kechirmagan bo'lar edi. Odam alayhissalom yerga tushgan kunidan boshlab qancha yil umr ko'rgan bo'lsa, mehnat mashaqqat bilan o'tdi. Nuh alayhissalom qavmidan faqat ozor, aziyat, masxaralar, yolg'onchilarga chiqarilishlik. E'tibor beringlar, bu Allohning do'stlari. Ibrohim alayhissalom o'tga uloqtirishdi. O'g'lini so'yishlik uchun yerga yotqizdi. Yoqub alayhissalom o'g'lidan ajrab, ikkala ko'zi yig'lab ko'r bo'ldi. Yusuf alayhissalom quduqqa tashlandi. Keyin qamoqqa tushdi tuhmatlarga qolib. Zakariya alayhissalomni qatl qilishdi. Yahyo alayhissalomni boshini olishdi. Qo'yingki, Allohning valilariga shunaqa hayot bo'lgandan keyin siz bilan biz bu dunyoda nimani kutishligimiz kerak? Hayotni qarasangiz, birodar, xotinmi, farzandmi, do'stmi, uymi, mahallami, qo'shnimi, mansabmi borki, albatta shularning ichida seni ko'nglingga yoqmaydigan narsa bor. Ko'chang keng, asfalt chataq. Asfalt tekis, mashinalar tez yurib beryapti. Qarang-da, bir narsa bor-da, mashinang chiroyli, расход i ko'p. Mashinang расход i oz, lekin taqir-tuqur. Ya'ni albatta nimadir bor, sizni ko'nglingizni nima qiladigan, g'ijil qiladigan. Xullas, tabiini xira qiladigan narsa albatta topilib turadi. Bu dunyoni, birodarlar, yomonliklarining olovi bor. Yana bu dunyoni yaxshilik yomg'irlari ham bor. Ana shu yaxshilik yomg'irlari bilan yomonlik olovlarini sovutib o'chirib olgan. Shunda najot topasan. Yomoniga qaraversang, siqilib bo'g'ilaverasan. Yaxshisini ham ko'rishni o'rgan. Hayotni boricha qabul qil. Ob-havo aynasa nima qilasiz? Siqilib bo'g'ilasizmi? Chiqasiz, ob-havoga qaraysiz, issiq kiyimingizni kiyasiz, zontingizni ko'tarasiz, indamay chiqib ketaverasiz. Mana shu ob-havoni boricha qabul qilish. Nimaga u haqida siqilib bo'g'ilmaysiz? Chunki o'zgartira olmaysiz-da. Xuddi shunga o'xshagandek, hayotda birodar, siz o'zgartira olmaydigan, siz ta'sir o'tkaza olmaydigan narsalar bor. Ularni boricha qabul qilishni o'rganing. Do'stingiz qaysar, xotiningiz ivirsiganroq, farzandingiz bir fe'li bor. Nima qilasiz endi shunaqa qilib yaratib qo'ygan ekan? Umringizni oxirigacha kurashib o'tasizmi yo ko'nikib qo'yasizmi? Atrofingizdagi odamlar, ularni ham boricha qabul qilishni o'rganing, birodar. 10 ta ulpating bo'lsa, 10 ta ulpatingda bittadan sifat bor, yoqmaydigan. Onasi sergap, manasi injiq, mana chapilla ovqat yeydi, mana cho'rlatib suv ichadi. Mana polpiz, mana ro'dopo, mana hech qachon ustiga qaramaydi. Borda, masalan. Endi o'zing avliyomisanki, o'zing 100% misanki, boshqalardan kutasan. Atrofingdagi odamlarni ham boricha qabul qil, birodar. Birinchisini u fe'l yoqmasa, ikkinchisini bunisi yoqmaydi. Nima qila olasan? Shularning ichida yashashing kerakmi? Demak, ko'nik, odatlan. Alloh bularni mana shunday yaratgan. Alloh taolodan atrofingni tuzatib berishini so'raverma deb. Sen uni o'rniga o'zingni tuzatishingga Alloh quvvat berishini, sabr berishini so'ra. Mana shu duoing ijobat bo'lishiga yaqinroq. Harakat qilding, oshnangni, bolangni, xotiningni, birodaringni bir yaxshi tomonga tuzatishlikka. Harakat qilding, sabablarni qilding, tuzata olmading. Harakating foyda bermadi. Endi boricha qabul qilib o'zingni tuzat. Modomiki shu atrofimizdagi odamlarning holati Alloh norozi bo'ladigan holat emasmi? Murosa qilamiz. Ichar ekan jo'ralarim, endi bular bilan murosa qilishim kerak ekan emas. Qimor o'ynashadi, o'tirar ekan, o'tirishim kerak ekan, ko'nikishim kerak ekan emas. Harom bo'lmaydigan o'rinda ular bilan murosa qilamiz, boricha qabul qilamiz. Ammo gunoh, ma'siyat bo'ladigan bo'lsa, birodarlar, tark qilishimiz kerak unaqa joyni. Domla aytgan, boricha qabul qil degan. Meni xotinim shunaqa benamoz. Mashg'i ishtonsiz yuradi, bor, yo'q. Biz qayerda murosa qil deyapmiz? Qayerda boricha qabul qil deyapmiz? Alloh harom qilmaydigan o'rinlarda murosa qilishimiz kerak bo'ladi. Alloh taolo bu dunyoni bir-biriga zid bo'lgan narsalarni jamlovchi bo'lishini xohladi. Nima degani bu? Yaxshilik bilan yomonlik birga, issiq bilan sovuq birga, buzish bilan isloh qilish birga, xayriyat bilan fasod birga, xursandchilik bilan qayg'u birga. Shunaqa bo'ladi. Boricha qabul qil, birodar. Bu Allohning xohishi. Keyin bu hayot tugagandan keyin yaxshiliklar ajrab jannatga kiradi, yomonliklar ajrab do'zaxga kiradi. Hayotni boricha qabul qil, birodar. Sen o'zgartira olmaydigan narsalarga siqilib umringni boy berib qo'yma. Sen o'zgartira olmaydigan ishlar bor. Bular haqida siqiladigan bo'lsang, umringni boy berasan. Umr esa juda ham qisqa. Ad-dunya sa'a faj'alha ta'a deganlar Rasululloh. Bu dunyo 1 soatlik umrga o'xshaydi. 1 soat. Ana shu 1 soatni ibodatga aylantir. Shuning uchun atrofingga qarada ajratib ol. Sen o'zgartira oladigan narsalar bor, sen O'zgartira olmaydigan narsalar bor. Agar shularning farqiga borib olsang, nimaga beparvo bo'lish kerak, nimaga e'tibor qilish kerak bilib olasan. Shunda duo qilasan. Ey Parvardigorim, men o'zgartira olmaydigan ishlarda menga sabr ber. Ko'nikishimga kuch ber. Ammo men o'zgartira oladigan ishlarimda menga kuch-quvvat ber. Endi mana shu ikkalasini farqlab olgani bilim ber. Tushundinglarmi? Men o'zgartira oladigan ishlarda kuch-quvvat ber. Men o'zgartira olmaydigan ishlarda menga sabr qanoat ber. Endi shu ikkalasini farqiga borib olish uchun menga ma'rifat ber. Yaxshi duo ekanmi? Hayotni boricha qabul qil. Gohida o'zimizni injiqligimiz, fe'limizni torligi tufayli atrofimizdagi narsalarga ko'nishga qiylanamiz. O'zi aslida ko'nishsa bo'ladi, shungacha o'lib qolmaymiz. To'g'rimi? Istenda o'zingizda nimaga injiqligingiz bor? Uyingizda. Ha, domla qaysinisini aytay. Mana chidab yuribman shu xotinni xotin qilib. Ha, o'shuning uchun oilangiz oila. Sizni otangiz, enangiz yashagan bo'lsa 50 yil, 60 yil birga. Ular ham bir-biriga chidagan, bir-biriga ko'zini yumgan, shuning uchun oila qilgan. O'zi o'lib qolmaymiz. Shuning uchun o'zimizni tuzatishni xohlamaganligimiz uchun atrofimizni tuzatib ber deb so'raveramiz Allohdan. Aslida birodarlar, o'sha sizni ko'nglingizga yoqmayotgan ayrim holatlar siz o'zingizni tuzatib olishligingiz uchun berilmadimikin sizga? Savol tushundinglarmi? Sizni ko'nglingizga yoqmayotgan, siz ko'nika olmayotgan ayrim ishlar, muboh ishlar. Siz shu injiqligingizni tuzatib olsin deb turib Alloh taolo dori qilib bermadimikin? Hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ad-dunya mal'unatun." Dunyo la'natlangandir. Mal'unun ma fiha. Dunyodagi narsalar ham la'natlangan. Mal'un. Faqat Allohning zikri, unga yaqin bo'lgan narsalar mustasno. Yana olim mustasno, mutaallim ham mustasno. Dunyoda bandani Allohdan uzoqlashtirib qo'yadigan narsalar ko'p. Dunyo o'zi Allohdan bandalarni uzoqlashtirib qo'yadi. Shuning uchun la'nati deyapti. Shuning uchun mal'un deyilyapti. Sizni Allohdan nima to'ssa shu narsa mal'un hisoblanadi, ehtiyot bo'ling. Faqat Allohning roziligi uchun bo'ladigan ishlar bundan mustasno. Ilm mustasno, talab ilm mustasno, amr ma'ruf mustasno, nahiy munkar mustasno, Allohning zikri mustasno. Sizni Allohdan uzoq qilayotgan, Allohdan chalg'itayotgan narsa bor, bu mal'un hisoblanadi. Shuning uchun birodar, hayotni boricha qabul qil. Hayollarga berilma, orzular dunyosida yashama. Shu dunyoda yashashga o'zingni ko'ndir. Issiq sovuqga chidashga o'rgan. Bu dunyoda doimo vafodor do'st topilavermaydi. Doim ko'ngli yoqadigan ish topilavermaydi. Chunki bekami ko'z mukammal bo'lish bu dunyoda sifat emas, birodarlar. Bir kam dunyo. U mukammallik nariyoqda bo'ladi. Ideallik nariyoqda bo'ladi, jannatda bo'ladi. Shuning uchun dunyoni boricha qabul qil. Sen o'zgartira olmaysanmi? Boricha qabul qilib qo'y. Alloh taolo aytadi, astagfirullah, "Va ma aktarun nasi walau harasta bimu'minin." Garchi siz deydi, ey Muhammad alayhisalom, juda ham qattiq xohlasangiz ham odamlarning ko'pi mo'min bo'lmaydi. Boricha qabul qilavering. Siz da'vatni qiling, Alloh hidoyat nasib qilganlar hidoyatga keladi, qolgani ketaveradi. Birodarlar, Alloh taolo Odam alayhisalomga nima dedi? Farzandlaringdan do'zax haqini ajratib qo'y dedi. Parvardigor, meni farzandlarimdan, odam zurriyotidan do'zax haqqi nima deganida, 1000 ta farzandingdan 999 tasi do'zaxga tushadi, bittasi jannatga kiradi dedi. Va ma aktarun nasi walau harasta bimu'minin. Ey Muhammad alayhisalom, har qancha haris bo'lmang, odamlarning ko'pi musulmon bo'lmaydi deyapti. Muhammad alayhisalom da'vat qilsa ham bo'lmaydi. Shuning uchun Muhammad alayhisalomga Alloh shunday taskin beradi. Boricha qabul qilib qo'yavering. Demak, odamlarda bori shu. Nima qilasiz endi? Shuncha narsani aytsam ham, shuncha tushuntirsam ham, yana shuni aql deylarmi? Chiqib ketaverasizlarmi 8 rakatda demaymiz. Domlalarga tavsiyada birinchi, birodar, agar sen Buxoriy bo'lib masala qilganda ham 10 rakatda chiqib ketadi. Agar sen Abu Hanifa bo'lganda ham chiqib ketadigan chiqib ketaveradi. Hayotni boricha qabul qil. O'zgartirish qo'lingdan keladigan narsaga harakat qil, bo'lmadimi, bo'pti, bori shu ekan deb qo'yib ketaver. Ma'qulmi? Odamlarni boricha qabul qil. Urinib ko'rding. tarbiyalashga. Har qancha bo'lsa kechirib ko'rding, imkon boricha berding hamma sharoitni, baribir o'zgarmadimi? Tamom. Demak, bu odamni yetib kelgan joyi shu ekan. Bo'lgani shu ekan deb joning tinadi. Endi shunga yarasha muomala qilaverasan. Ko'p ham suyanavermaysan, ko'p ham bir vazifani beravermaysan. Shu bori shu ekan, endi nima qilamiz endi? Bo'lgani shu ekanda. Qiymati shu ekan. Ulamolar aytadi, insonning qiymati, qadri uning himmati va xohishiga qarab belgilanadi. Hakimlardan biri aytadi, menga kishining maqsadi nima ekanini ayting, men sizga uni kimligini aytib beraman. Chumchuq bo'lib yaralgan qush burgutdaqa parvoz qila olmaydi. Sudralish uchun yaralgan jonivor parvozga yaramaydi. Bu dunyoda birodar mukammal xotin yo'q. Doim xotinning bitta sifati senga yoqmay turadi. Hadis sharifda aytiladi. Rasululloh aytadilar: La yafraku mu'minun mu'minatan. In kariha minha xulqon radiya minha akhar. Mo'min kishi o'zining mo'mina ayoliga g'azab qilmasin. Agar uning bir xulqini yomon ko'rsa, boshqasidan rozi bo'lar. Ha, ovqat shirin qilmaydi, lekin tili jag'i yo'q. O'sha narsadan xursand bo'lib ketavering. Yoki tili jag'i zahar, ammo choqqon, uyni pazanda tutadi. Borda, to'g'rimi? Bitta yoqmaydigan sifati bormi? Yaxshi sifatiga qarab turib uni ko'zingizni yumib qo'yavering. Chunki u xotin ham sizni xuddi shunaqa muomala qilyapti sizga. Birodar, hayotni boricha qabul qil. Qaytarib aytyapmiz. Sen harakat qilding o'zgartirishga, bo'lmadimi? Endi buni boricha qabul qilib qo'yar. Modomiki shu ish nima bo'lmasa, gunoh bo'lmasa. Payg'ambarimizga ovqat olib kelib berishdi. Rasululloh oldilar, kimdan dedi? Payg'ambarimiz kimdan bu dedilar? Falonchi ayolingizdan deyishdi. Bugun payg'ambarimiz Oysha onamiz bilan bo'ladigan kecha edi. Shunda Oysha onamiz rashq kelib, Rasulullohning qo'lidagi ovqatni sahobalar ko'rib turgan joyda bir urib yerga tushirib yubordi. Siz nima qilar edingiz? Muhammad alayhisalom nima qildilar? Ayolini tabiatini bilganligidan, ayol kishi bo'lganligidan yerdagi siniqni olib terib, onanglarda rashqi kelib ketdi-da, g'ayrligi kelib ketdi-da deb qo'ydilar, kechirib qo'ydilar. Boricha qabul qilishning misoli shu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Oysha onamiz o'rtasida ozgina bir muomala bo'lib qoldi. Abu Bakr Siddiq keldi hal qilgani. Ham qaynotasi, ham eng sahobasi, yaqin sahobasi, ham eng yaqin sahobasi. Shunda payg'ambarimiz Oysha onamizga qarab turib, Muhammad alayhissalom, siz gapirasizmi yo men gapiraymi bo'lgan ishni deganida Oysha onamiz siz gapiring, faqat to'g'risini gapiring dedi. Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lmasdan avval ham sodiqul amin bo'lganlar. As-sodiqul amin bo'lganlar. Mana endi ayol kishini bo'lgani shu ekanda, boricha qabul qilasiz. Lekin payg'ambarimiz duo qilganlar, alhamdulillah, Alloh taolo meni Oyshaning muhabbati bilan rizqlantirdi deganlar. Bugun bora zo'r gapirasizlar xotinlarga. Ishonaveringlar, chunki mo'minga nasihat foyda qiladi. Fa inna zikra tanfaul mu'minin, eslatma berish mo'minlarga foyda qiladi deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayolini boricha qabul qildilar. Shunday qilsak birodarlar, oilalarimiz buzilmaydi. Kechirishni o'rganaylik. Uylanadiganlar, oilasida muammo bo'layotganlar, hozir xotini bilan urushib kelganlar bordir ehtimol ichimizda. Mana shu ko'zni yumasiz, kechirasiz, boricha qabul qilasiz, hayot oila turadi. Kimi uydan o'tmagan janjal, kimi uydan o'tmagan. Shunday ekan birodarlar, to'g'rilaymiz, kechiramiz, moslashamiz, olijanob bo'lamiz. Biz kimni o'zgartirishimiz oson? O'zimiznimi yo boshqalarnimi? Nimani o'zgartirishimiz oson? Boshqalarnimi yo dunyo qarashimiznimi? Ko'nglimizga yoqmaydigan bitta ish bo'ldi. Xo'p, savol. Biz buni o'zgartira olamizmi? Yo'q. Demak, siqilishni keragi yo'q. Voqelikni boricha qabul qilamiz. Yengil tarafini olamiz, qiyinini tashlaymiz. Ancha-muncha kamchilikdan ko'zimizni yumamiz, xato kamchiliklarni avf qilamiz. Ba'zi narsalarga ko'zimizni yumib parvo qilmay qo'yamiz. Bo'pti endi, hech narsa emas. Mana shu eng to'g'ri yo'l, birodar. Sen o'zing mukammalmisanki, atrofdagilardan mukammallikni talab qilgani. Sen nimalarni o'zgartira olmaysan, birodar? O'ylanib ko'r. Ob-havoni o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Odamlarning fe'lini o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Odamlarning tabiatini o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Alloh taoloning bu koinotga qo'ygan sunnatlarini o'zgartira olmaysan, boricha qabul qil. Sen o'zgartira olmaydigan narsalaringga siqilib umringni boy berib qo'yma. Ularni boricha qabul qilda, oldinga intilaver. Chunki hayot juda ham qisqa. Mayda narsalarga parvo qilma. Odam bolasi bor ekanki, uni o'y fikrlari, g'am tashvishlari bo'ladi. Uni unday qilishim kerak, buni bunday qilishim kerak, onamga ulgishim kerak, mana ishim zaril, qolib ketmasin va hokazo. Xullas, mana shu seni birodar tashvishga soladigan ishlar arzigulik ishlar ham bor, arzimaydigan ishlar ham bor. Ya'ni tashvish qilishga arziydigan muhim ishlar bor va arzimagan mayda-chuyda amallar bor. Ayrim odamlar ana shunday bir arzimas mayda narsalar bilan aqllari band bo'ladi. G'am qilib kallasiga kiyib ko'tarib yurgan narsalar o'zi aslida bunga arziydigan ishlar bo'lmaydi. Ya'ni bu mayda narsalarni kallasiga ko'tarib yurgan odamlar himmati past odamlar deyiladi. Himmatsiz odam deyiladi. Bizni o'zbek tilimizda himmat desa faqatgina saxovat tushuniladi. Bu deydi oliy himmat odam desa, to'lka shu ehson qiladigan saxovatpesha odam tushuniladi. Lekin o'zi aslida himmat degan so'z nima o'zi himmat? Bir himmat qilib yuboring deydi. Bu degani ozgina ehson qilib yuboring deganida. Himmat degani oliy maqsadni oldiga qo'yishlik. Mana shu oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? Himmatsiz inson qanaqa odam bo'ladi? Pastkash odam qanaqa bo'ladi? Suhbat qilamiz. Agar sen birodar himmatsiz bo'lsang, himmating past bo'lsa, dunyoda baxtsiz bo'lishga tayyor turaver. Chunki insonni saodatga olib boradigan sabablardan bittasi kishining oliy himmat bo'lishligi. Eng himmati past odamlar bu munofiqlar bo'ladi. Bularning holati juda ham tushkun holat, juda ham bir razil holat. Mana Qur'onda Alloh taolo ular haqida nima deydi? Astagfirullah va qalu la tanfiru fil har. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Tabuk g'azotiga qo'shin jamlab, ana shu Rumga qarshi chiqmoqchi bo'lganida aytishdiki, bu issiqda urushga chiqmanglar. Rasulullohning orqasidan chiqishlik degan ulug' sharaf turganda, bular issiqda chiqishlik deb o'ylayapti. O'ylagan g'ami o'zini jonini huzur halovati. Ana shu g'azotga payg'ambarimiz da'vat qilganlarida shu munofiqlarning kattasi nima dedi? Izanli va la taftinni. Menga Madinada qolishga ruxsat bering ya Rasululloh. Men Banu Asfarni ayollarini ko'rsam fitnaga uchrab qolaman. Ya'ni ana shu rumliklarning ayollari chiroyli bo'ladi, ayollarga ko'nglim bo'sh, ularni ko'rganda fitnaga kirib qolmay. Bahonani qarang. Xandaq kunida shu munofiqlar nima deyishdi? Inna buyutana awra va ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. Musulmonlarning ro'parasida 10 ming kishilik qo'shin turibdi Xandaqning orqasida. Ularning ro'parasida turibdi musulmonlar. Orqa tomondagi Banu Qurayza musulmonlarga xiyonat aniq qo'ygandan keyin munofiqlar o'zini huzurini, halovatini o'ylab Rasululloh oldidan ketishlikni payiga tushib qolishdi. Nima deyishdi? Uyimiz orqa ochiq edi. Orqa tomondan kelib qolmasin birov. Holbuki ular ochiq sochiq emas edi. Ular faqat jang maydonidan qochishni xohlashadi. Rasulullohning oldida oliy himmat odamlar qoldi, lekin himmatsiz bo'lgan munofiqlar orqaga qaytib ketishdi. Munofiqlar nima deyishdi? Naxsha an tusibana daira. Bizni ustimizga bir musibat kelishidan qo'rqamiz. Ya'ni bular qiylanmasligi kerak. Ular payg'ambarimizga itoat qilishadi, ergashadi, qachonki ularga bu narsa qulay bo'lganda. Ya'ni musulmonchilikka amal qiladi, unga yoqqan paytida nafsiga. Nafsiga yoqadi, amal qiladi, nafsiga yoqmay qo'ysa, chekkaga surib qo'yaveradi. Ya'ni uni foydasiga hukm bo'lsa, islom qozisiga boradi. Agar uni foydasiga bo'lmasa, islom qozisiga bormaydi. Birodarlar, munofiqlar eng himmati past bo'lgan odamlar bo'ladi. Bu munofiqlar faqat o'zini huzur halovatini o'ylagan. Uyi, joyi, qorni qursog'i, huzur halovati. Tamom. Boshqa narsa yo'q. Biz oramizda ham shunaqa odamlar yo'q emas. Birovga foydasi tegmaydi. Birovni bir mushkulasini hal qilishga bir harakat qilmaydi. Jamiyatda bir foydasini o'ylash yo'q. Yo'q. Bunaqa ma'nolardan uzoq. Menga tegmanglar, men ham tegmayman. Men tinch qo'yinglar. Himmatsiz odam. Menga nima deydi-yu? Bo'lyapti mahallada noto'g'ri ish bo'lyapti, aroq sotilyapti, palonchi bir bezorlik qilyapti, palonchi buzyapti mahallani bolalarini. Menga nima deydi-yu, mana shu himmati past odam bo'ladi. Lekin himmati past bo'lgan odam o'zini huzur halovatini o'ylab uyda yashar ekan, bu odam baxtli bo'lmaydi. Qaranglarda. Qarsak chaluvdim, devordan qarsak qaytdi. Sizdan qanaqa narsa chiqsa jamiyatga, bu borliqqa, shu borliqdan sizga shu narsa qaytadi. Tushuntira oladimi ukalar? Xudbinlik yaxshi narsa emas. Sal balandroq narsani mo'ljallash kerak. Mana shu oliy himmat bo'lish, mayda narsalar bilan ovora bo'lmaslik, yuqoriroq narsalarni maqsad qilib yashashlik insonni saodatli qiladigan omillardan bittasi. Siz jamiyatga yaxshilik ulashing, bu borliq sizga shu jamiyat yaxshilikni qaytaradi. Robbiz deb tushuning, siz borlig'ida ekanini shuni tushuning. Siz o'zingizni shukuringiz uchun, o'zingizni huzur halovatingiz uchun yashang, jamiyatdan sizga xuddi o'shanaqa narsa keladi. Tanishing yo'qmi? Manaqa qilish kerak. Tanishing yo'qmi? Manaqa qilish kerak. Senda yo'qmi? Senda yo'q. Nimaga yo'q? Chunki sen hech kimga foydang tegmagan seni. O'shuning uchun seni kiming yo'q? Jamiyatga foydangiz tekkan bo'lsa, o'sha sizdan foyda ko'rganlardan foyda qaytadi aytdi-ku. Qarsak chaluvdingiz, qarsak qaytdi. Sutga chaluvdingiz, sutga qaytdi. Siz jamiyatga nima bersangiz, jamiyatdan shu narsa qaytadi sizga. Banasiga chiqib yotsiz, birov ko'rgani ham bormaydi, chunki siz borgan emassizda. Hashar qilsiz birov kelmaydi, chunki siz borgan emassiz biror hashariga. To'g'rimi? Nomiga borib qo'yasiz, ikkigacha sekin jilib yuborasiz kiyimingizni ko'tarib. Ha, bor shunaqalar ichimizda. Bunaqa odamlarda bor tashvishi, hozir aytganimizdek, yeyishi huzur halovati. Bunaqalar haqiqiy bechora odamlar. Bunaqa odamlarda bor g'ami o'zini huzur halovati, qonni qursog'i, idish tovog'i, uyi, hangoma, haslari xolos. Bunaqalar ko'zlarini ibrat osmoniga qaratmaydi. Fazilat yulduzlariga hargiz nazar solmaydi. Qaramaysizmi sahobalarni, tobiinlarni, ulug' insonlarni hayotini dini uchun, xalqi uchun, mamlakati uchun, vatani uchun bergan, Alloh taolo bularning ismlarini qiyomatgacha zikr qilinadigan qilib qo'ydi. Melish narsalar bilan ovora bo'lib qolishlik. Mashinasi 10 ming dollarlik mashina. 20 ming dollar sarfladim mashinaga deydi. Yangi olgan mashinasi 10 ming dollarlik mashina bir oyda ichida 20 ming sarfladi. Nima emish? Shaharda bitta bo'lib yursinmish. Himmatni qarang. Himmatni qarang. 10 ming dollarlik mashinaga 20 ming sarflab yubordi. U karkasiyla qoldi-da uni. Mana shu oliy himmat odam emas. G'amni qarang, tashvishni nima ekan? Shaharda bitta bo'lib yursin ekan. Ha, pulni o'zi topgandan keyin o'zi sarflaydi, bizning ishimiz yo'q, lekin oliy himmat musulmon yigitga shunaqa qilish to'g'ri keladimi? Qarindoshlarda bordir muhtoj odam, o'sha 20 mingni 10 mingini berib qo'y, bermaydi. Chunki uni maqsadi nima? Primitivda. Hikmatli so'z birodarlar. Sultonni qasrida ishlaydigan ishchi. Sultonni nazarida qadrini qanchaligini bilmoqchi bo'lsa, o'sha saroyda ishlayotgan ishchi qarasin. Sulton uni qaysi ishlarga buyuryapti? Qaysi ishda sulton unga ishonyapti? Shundan bilib qo'yaversin sultonni nazdidagi qadrini. Agar biz ham Alloh taoloning huzurida qadrimiz qanaqa ekanligini bilmoqchi bo'lsak, qaraylik. Alloh bizni nima g'amlar bilan band qilib qo'ydi? Nimalar bilan kallamiz band? Nimalarda orzusi umidida yuribmiz? Robbimiz bizga nima ishlarni buyuryapti? Qaysi ko'chada bizni ishlatyapti? Agar himmatingiz oliy bo'lsa, Robbi sizni yaxshi ko'ribdi. Ummatga, xalqimga, vatanimga foydam tegsin, jamiyatga bir foydali inson bo'lay degan balandroq narsani fikr qilayotgan bo'lsangiz, demak Alloh sizni yaxshi ko'ribdi. Ma'qulmi? Shu odamlar bor. Bir majlisga kirsa borligi bilinmaydi, yo'q bo'lsa yo'qligi bilinmaydi, o'lib ketsa o'lgani ham bilinmaydi. Ya'ni hech kimga foydasi tekkan emas bu odamni. Shuning uchun birodar, kechagi kuningga qara, bugungi kuningga qara, ertangi kuningga qara. Arzigulik biror narsa bilan bandmisan? Innalloha iza ahabba abdan ista'malahu. Rasululloh aytganlar, Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, ishlatadi deganlar. Qana qilib ishlatadi yo Rasululloh? O'zi rozi bo'ladigan, yaxshi ko'rgan ishga buradi. Shu yerda ishlatadi. Endi Alloh taolo bir bandani yomon ko'rsa ham ishlatadi. Qana qilib ishlatadi? O'zi yoqtirmagan tomonga burib qo'yadi. Birodar, mayda narsalar seni sindirib yubormasin. Himmatni balandroq qil, oliy himmat bo'l. Agar Robbing seni dinni xizmatiga burgan bo'lsa, xalqingni, vataningni, ummatingni xizmatiga safarbar qilgan bo'lsa, xursand bo'l. Robbing seni yaxshi ko'ribdi. Sendan yuz o'girmabdi. Chunki sendan Robbing yuz o'girganining belgisi bor. Hasan Basri aytadi, Alloh bir bandadan yuz o'girganining alomati uni befoyda narsalar bilan ovora qilib qo'yishidir. Befoyda narsa bilan kallasini band qilib qo'yadi. Demak, shu bandadan Alloh taolo yuz o'girdi. Birodarlar, oxirat hayoti talab qiladi va talab qilinadi. Dunyo hayoti ham talab qiladi va o'zi ham talab qilinadi. Kim oxiratni talab qilsa, bas dunyo hayoti uni talab qiladi, banda dunyodan rizqini to'liq qilib oladi. Endi kim dunyoni ila talab qilsa, bas u kishini oxirat talab qiladi, o'limi to'satdan kelib ushlaydi. Ulamolar aytishadi, odamlar bu dunyo matohiga qanchalar muhabbatli bo'lishsa, hayotda shunga yarasha azob, g'am, qayg'uda yashaydilar. Oxiratni o'ylamasdan faqat dunyo matohi deb yashayaptimi? Muhabbati qancha qattiq bo'lsa dunyo matohiga, mayda-chuyda narsalarga qanchalar muhabbat qattiq bo'lsa, mashaqqati, azobi shunga yarasha bo'ladi. Shuning uchun birodar, saodatli bo'lmoqchimisan? Mayda narsalar seni sindirib qo'ymasin. Mayda narsalar bilan ovora bo'lib qolmagin. Mayda narsalar nima o'zi? Mashinasi chizilib qopti. Burayotganda bu pul chizilib qoldi. Siqiladiki, u yog'i yo'q. Ha, kraskalasa bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni agar sen shu dunyoni arzimas matohini asosiy maqsad qilib olgan bo'lsang, baxtsizliging shunga yarasha bo'ladi. Qalbing kerak emas, arzimas narsalar bilan band bo'ladi. Hayoling har yoqqa sochilgan bo'ladi. Faqirlikdan qo'rqib yashaysan, zeb zinat orqasidan quvib yurib yashaysan. Ishchi o'zini xo'jayinini oldida qadri baland bo'lishini xohlasa, bu ishchini tashvishi xo'jayinning buyrug'ini amalga oshirish bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Xo'jayinning oldida qadr qiymatingizni ko'tarilishini xohlaysizmi? G'amiz xo'jayinni rozi qilish bo'lsin, g'amiz buyrug'ini bajarish bo'lsin. Shunda xo'jayin sizni qadrlaydi. Allohni rozi qilishi birinchi g'amiz bo'lsin, qolgan narsani Alloh taolo nima qilib beradi? Tekizlab qo'yadi. Mana shunga o'xshagan mayda narsalar bilan qalbi band bo'lib qolgan odamlar qimmatli umrini, vaqtini nimalarga sarf qilayotganini qarang-da. Bunaqa mayda-chuyda narsalar bilan ovora bo'lgan, o'zbekcha aytganda melishni odamlar qarasang hali xotin bilan janjallashayotgan, keraksiz narsalarni muhokamasi, talash tortish bilan umr o'tayotganini ko'rasiz. Bu musibat bu. Bu musibat bu. Buni yo biladi yo bilmaydi. Bunaqa odamlarda oliy maqsad degan narsani o'zi bo'lmaydi. Yuksaklik intilish bo'lmaydi. Bo'laveradi bizga shu, yetadi deydi, bo'ldi. Tirikchiligimiz o'tyapti, bo'ldi, boshqa narsaning keragi yo'q. Sal bizga kerak emas. Bu himmatsiz past odamlarda bo'ladi. Bu borliq vakuumni ko'tarmaydi. Agar idish bo'shasa, uni ichini havo egallaydi. Bitta ko'zada suv turuvdi, suvni to'kib yubordingiz. Endi ichi bo'sh qoldi. Uni ichida havo bo'ladi. Bu nima degani? Agar birodar seni muhim, zaril va ulug' ishlar fikringni, qalbingni egallamasa, demak qalbingni mayda, razil, past narsalar egallaydi. Qaytaramiz. Agar seni qalbingni, fikringni muhim, ulug' ishlar band qilmasa, seni qalbingni mayda, razil, past narsalar band qilib qo'yadi. Ichingda oliy himmat yo'qmi? Demak sen mayda narsa bilan ovora bo'lasan. Yosh yigitsan, biror sohani bilimdoni bo'lishga intil yoki bir kasb hunarda bir mutaxassis bo'lishga harakat qil. Talabamisan, guruhingdagi eng birinchi bola, eng birinchi o'quvchi bo'l. Mana endi savol tug'iladi. Muhim, zarur, arzigulik deb o'ylayotgan narsalar haqida bir fikr qilish kerak. Men muhim, zarur, jiddiy, arzigulik narsalar bilan kallam ovora deyapsan. Endi o'sha sen muhim deyotgan narsalar tekshirib chiqqinda, haqiqatan ular muhimmi? Haqiqatan g'am qilishga arziydimi? Diqqat qil bunga. Chunki sen shu muhim deb bilgan narsangga umringni sarflayapsan, vaqtingni sarflayapsan, vujudingni sarflayapsan, pulingni, rohatingni sarflayapsan. Agar sen muhim deb qilayotgan ishlaring arzimas bo'lib qoladigan bo'lsa, nima bo'ladi? Kasodga uchraysan. Qiyomat kunida payg'ambarimiz aytadilar: "La tazulu qadama abdi yawmal qiyomat hatta yus'al an umrihi fima afnahu." Qiyomatda bir bandani oyoq o'rnidan jilmaydi, to'rtta narsa haqida savolga javob bermaguncha. Qiyomat qoyim bo'ldi. To'rtta savolga javob berasan, keyin jilasan o'rningdan. Birinchisi, umri haqida so'raladi. Nimaga sarflading umringni? Muhim narsalargami yo arzimagan narsalargami? Ilmi haqida so'raladi. Amal qildimi, yo'qmi? Moli haqida so'raladi. Qayerdan topdi, qayerga sarfladi? Va o'zini jismi haqida, jasadi haqida so'raladi. Nima bilan balolading jasadingni? Shuning uchun birodarlar, biz qaysi narsa muhim, qaysi narsa muhim emas ajratib olishimiz kerak. Bugun boring uyga, daftarda olingda yozing. Nimalar bilan ovora yuribsiz? Mana narsalar. Chizib chiqing. Mana muhim, mana muhim emas. Qarasangiz, yarmidan ko'prog'i o'zi muhim emas narsalar bo'ladi. Qaysi ishlar muhim emas masalan? Ya, domla, biz hammasi muhim, biz muhim emas. Futbolga balashinglar bormi? Bor. Futboldagi natijaga qarab siqilib bo'g'ilishlik muhimmi, muhim emasmi? Nimaga muhim emas? Uxlamay ko'rasizlar-u. Muhimmi shu, muhim emasmi? Siqiladi, svet o'chib qoldi. Срочный движок olib kelish kerak. Mo Liga Chempionati finali bo'lardi. Yigitlar, qaranglarda, muhim emas ish juda ham ko'p bizni. Va mana shu muhim emas narsalar bilan ovora bo'layotganimiz bizni baxtsiz qiladi. Himmat nima? Himmat bu qalb amali. Himmat insonni harakatga keltiradigan ichki kuch. Insonni harakatga keltiradigan ichki kuch. Himmat insonni ichki quvvati. Endi mana shu himmat yo oliy bo'ladi yo past bo'ladi. Bu quvvat kuchli bo'ladi yoki zaif bo'ladi. Solihlardan biri aytadiki, himmatingni saqla. Albatta u hamma narsaning boshlanishi. Agar himmating to'g'ri bo'lsa va sen u himmatingga sodiq bo'lsang, qolgan hamma amaling to'g'ri bo'ladi. Himmating bormi ichingda deydi. Ya'ni yuragingda bir o'ting, shijoating bormi deganida. Yuragida shijoati, himmati bor odamlar invest tasha oladi. Yuragida himmati, quvvati bor odamlar sport zalga постоянно bora oladi. Himmati oliy bo'lgan insonlar bo'ldi, to'xtatdim deydi. Qorinni yarmi to'ldi, bo'ldi, to'xtatdim deydi. Oliy himmat insonlar qila oladi. Ya'ni ichki quvvati borda. Aytdik yo'q, himmat nima desa, insonni harakatga keltiradigan ichki quvvati, ichki kuchi. To'xtata olmayaptimi? Demak, himmati yo'q buni. Himmat degan so'zni tushundinglarmi ukalar endi? Himmat faqat nima emas ekan? O'zi avvalambor o'g'li bolaga birinchi navbatda ibrat bo'ladigan odam bu uni otasi bo'ladi. Xususan bir 10 yashargacha o'g'il bola uchun eng birinchi odam ibrat ota. Agar ota oliy himmat bo'lsa, shijoatli bo'lsa, shu bir g'ayrati, ichki quvvati bo'lsa, haligidan ko'ra o'rganadi. To'g'rimi? Yotadi ota. Oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? O'sha mayda narsalar bilan ovora bo'lmaydigan odam. Oliy himmat inson bekor o'tgan umriga nadomat chekadi. Bugun o'tdi, bir pora Qur'on o'qiy olmadi. Bugun kun o'tdi, birovga bir yaxshilik qila olmadi, zikr qila olmadi, ibodat qila olmadi. Oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? Past narsalarga ko'nmaydi. Ikkinchi sort bo'lishga ko'nmaydi. Doim birinchi bo'lishga intiladi. Boshqalar uchun xayol bo'lgan narsa u uchun yengil bo'ladi. Oliy himmat insonlar nodir bo'ladi. Ko'p bo'lmaydi bunaqalar. Payg'ambarimiz aytadilar, tajiduna nasa ka ibli mi'a. Odamlar xuddi 100 ta tuyaga o'xshaydi. Bir to'p 100 ta tuya. La yajidu rajulu fiha rohilatan. Mingani bitta rohilasini topa olmaydi odam deydi. Odam ko'p, lekin himmati bor ekan. Oliy himmat inson jannatdan boshqa narsaga rozi bo'lmaydi. Oliy himmat inson o'zini qadrini yaxshi biladi. Kibr emas, g'urur emas, o'zini qadrini biladi. O'zini xor qiladigan o'ringa qo'ymaydi. Oliy himmat inson o'zini obro'yini, o'zini sharafini, o'zini mehnatini ustiga quradi. Nasl nasabiga, dadasini avtoritetiga, palonchini jiyani ekanligiga emas. Tushunarlimi? Men palonchini o'g'liman. Men palonchini jiyaniman. O'sha odam himmati yo'q odam. Oliy himmat inson o'zini sharafini, obro'yini o'zining mehnatini ustiga quradi. O'zinikida. Dadasini puli bilan, dadasini obro'yi bilan obro' orttirganlar bor. Ferrari 18 yashar yigit eshikni ochib olib, oyog'ini tushirib o'tiribdi, kalitni o'ynatib. Hamma ko'rib turib 18 yashar yigit Ferrari minib olibdi. Hamma qiziqyapti, qanaqa tijorat qilar ekan. 18 yasharda Ferrariga ega bo'libdi. Ferrari nechi pul o'zi? Ferrarisi bor yo'qmi? Xullas eng qimmat sportivniy mashina, hoji aka. Uka, nima kasbingiz bor, nima ish qilasiz desa, o'g'ilman deyapti. O'g'ilman deyapti. Ya'ni boyni bolasida, dadasi menda o'zi hech kim emas-da. Bu oliy himmat inson emas. Bu dadasi ertaga o'lsa, dadasining puli yo'q bo'lsa nol bo'lib qolaveradi. Shuning uchun yigitlar, haqiqiy oliy himmat o'g'il bola men palonchini o'g'liman deb kekkamaydi. U shunaqa o'g'il bolaki, dadasi kekkayib yuradi, men palonchini dadasiman deb. Shunday ish qilib qo'ygan, shunday yashab qo'yganki, oliy himmat yigit, ota-onasi uni artini aytib faxrlanib yurishadi. Bormi shunaqa himmat yigitlar? Urug'i siz artingiz aytib faxrlanadigan qilib qo'ya olasizmi? Demak, oliy himmat inson o'zini sharafini, hurmat obro'yini o'zining mehnatini ustiga quradi. Nasl nasabiga, falonchini farzandiman deyishlik ustiga emas. Innalloha ta'ala yuhibbu ma'aliyal umur va yakrahu safasifaha. Rasululloh aytadilar, albatta Alloh taolo ishlarning eng oliysini yaxshi ko'radi, past razillarni yomon ko'radi. Birodar, oliy himmat bo'l. Hayotda seni past narsalar sindirib qo'ymasin. Unaqa mayda-chuyda narsalar bilan kallangni, qalbingni band qilma. Oliy himmat insonlar hamma ishda himmati baland bo'ladi. Ilm talabida ham himmati baland, ibodatida ham, haqni talab qilishda ham, Allohga da'vat qilishda ham, kasbikorda ham hammadan oldin bo'lishga harakat qiladi. Oliy himmat insonlar. Endi insonni himmatini pasaytirib yuboradigan narsalar ham bor. Insonni himmatini ko'taradigan narsalar ham bor. Himmatingizni yuksaltiradigan sabablar: ilm, basirat, oxiratni unutmaslik, o'limni eslashlik, duo, oliy himmat insonlar bilan hamsuhbat bo'lish, solih insonlar majlisida nasihatlarga quloq tutish. Shularni eshitgan, mana himmatinglar ko'tarildimi ozgina? Ilm majlisi bo'ldi-da. Ilm majlisi bo'ldi-da. Himmat ko'tarildimi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hudayba kunida mana Quraysh bilan sulhga kelishganlar. Umra qilgani keldilar, Quraysh kirgizmadi. Hudaybiya degan joyda Rasululloh Quraysh bilan sulhga keldi. Hudaybiya sulhi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Hudaybiya kunida u zot bilan kelgan 1400 ta odam qo'lini qo'liga qo'yib bay'at berishdi. Agar Quraysh bilan jang bo'ladigan bo'lsa, tashlab ketmaysizlar. 1400 ta odam bay'at berdi. Ular ana shu bay'atlari bilan Allohning roziligiga erishdi. Laqad radiyallohu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Ana shu daraxt ostida sizga bay'at berganlardan Alloh rozi bo'ldi dedi Alloh Qur'onida. Ular muhimi mana shu joyda urush bo'ladimi, bo'lmaydimi muhim emas. Muhimi eng asosiysi Allohga bergan va'dasini ustidan chiqish. Boshqa narsa muhim emas. Issiq bo'ladimi, sovuq bo'ladimi, bay'atda turaylik dedi. Ana shu 1400 ta odamning ichida bitta odam kelgan edi munofiqlardan. U bay'at bermadi. O'zini qizil tuyasi bor edi, tuyasini g'ami bilan yurdi, tuyasini orqasidan yurdi. Tuyasini yo'qotib qo'ymaslik kerak. Urush bo'lib ketadigan bo'lsa, tuyasi chiqib ketmasin qo'lidan. G'amni qarang. 1400 ta odam payg'ambarga bergan va'dasida turishlik g'am qilib turibdi, bu tuyasini g'amini qilyapti. Endi nima bo'ldi? Tarixda Rizvon bay'ati deb nomlangan mana shu bay'at tamom bo'lgandan keyin payg'ambarimiz aytdilar, mana shu daraxt ostida bay'at berganlar jannatga kiradi, hammasi faqat qizil tuya egasi kirmaydi. Ko'rdingizmi? Tuyasini g'amini qildi, mayda narsani g'amini qildi, jannatdan mahrum bo'ldi. Ulamolar aytishadi, Allohni rozi qilaman degan bandaga himmat kerak, ilm kerak. Himmat nima qiladi? Himmat harakatga boshlaydi, yuksaltiradi. Ilm esa uni yo'lini to'g'rilab turadi. Oliy himmat insonlar uchun odamlar xayol qilayotgan narsa bugungi haqiqat bo'ladi. Odamlar, "O, bo'larmikin" degan odamlar turganda bu shu narsani qilib qo'yadi. Shuning uchun birodar, ishlaringni bir tekshirib chiq. Sen ular bilan ovora bo'lishingga arziydimi? Agar arzimaydigan ekanini topsang, ularni tasha. Shunda sen g'am tashvishlaring kamayib, o'zingni baxtiyor va xursand his qilasan. Yer kurrasini ustingga ko'tarib olma. Yer sharini yelkangga ko'tarib olma. Shunaqa odamlar bor, ichi doim qaynab turadi. Agar aytish mumkin bo'lsa, bunaqalarning ichida 3-jahon urushi doim bir avjida turadi. Nimaga bunaqa deyapmiz? Bunaqa odamlar ko'chada bo'layotgan har bitta voqea, hodisani o'ylab, kallasida, qalbida olib doim asabiylashib yuradi. Bunaqalar o'zlarini o'zi tugatib qo'yadi, tamom qilib qo'yadi. Oshqozon yarasi deysizmi, давление deysizmi, сахарный диабет deysizmi, ana shu doimiy suratda tarang yurganligi uchun har bitta bo'layotgan voqeaga bir daraxti bakidaqa qalbi qaltirab bir ta'sir qilib turganligi uchun shunga o'xshagan kasallarni naq qilib oladi. Narx-navo oshib ketdi, dollar kursi o'ynab turibdi, yomg'ir yog'mayapti, isib ketdi. Yelkasiga yer kurrasini ko'tarib olganda. Bunaqa odamning hayoti doim qo'rquvda, sarosimada, xavotirda bo'ladi. Bunday qilishlik insonni tugatib qo'yadi. Shuning uchun birodar, yer kurrasini yelkangga ko'tarib olma. Suvni o'zini oqishiga tashlab qo'y. Alloh taolo aytadi: "Yahsabuna kulla sayhatin alayhim." Shu bo'layotgan har qanday shovqin, baqir-chaqirni meni zararimga deb o'ylaydi, vahima qiladi. Shuning uchun birodar, yer kurrasini yelkangga ko'tarib olmagin. Yomon hodisalarni uloqtir, yuklab olma, kengroq bo'l. Bo'lgan bo'lmagan narsalarga qo'g'rilaverma. Chunki Allohning aytgani bo'ladi. Bitta yaxshi maslahat bor shu yerda. Mana kechagi darsimizda Anushervon 2 ga bo'ldi ishlarni. Chorasi, tadbiri bor ishlar va chorasi, tadbiri bo'lmagan ishlar. Sen tadbir qilishing mumkin bo'lgan ishlar bor, o'zgartira olasan. Uni chorasini yaxshilab qil. Endi sen chorasini qila olmaydigan ishlarga sabr qil. Yana bitta yaxshi maslahat bor. Hayotdagi ishlarni ikkiga bo'lib olamiz. Birinchisi, siz ta'sir o'tkaza oladigan ishlar. Ikkinchisi, siz ta'sir o'tkaza olmaydigan ishlar. Ro'parangizda sizni o'ylantirayotgan, sizni yuragingizga vahima solayotgan, sizni siqayotgan ish. Shu ikkalasidan qaysi biriga to'g'ri keladi? Agar siz ta'sir o'tkaza oladigan ishlar bo'ladigan bo'lsa, imkoningiz boricha tadbirni qiling. Qilib turib, yo Allohdan deng. Endi agar ikkinchisidan bo'lsa, siz ta'sir o'tkaza olmaydigan ish bo'ladigan bo'lsa, nima qiling? Ular bilan ishingiz bo'lmasin. Ular qaysilar? Ob-havoda qanaqa bo'lishi senga hech qanaqa aloqasi yo'q. Yog'armikin, yog'masmikin? Bug'doy chachib qo'ydim, ozgina yog'armikin, yog'masmikin? Tomga loy solishim kerak edi, yog'may tursa yaxshi bo'lar edi. Sen nima qila olasan? Yana sen ta'sir o'tkaza olmaydigan ishlardan bittasi o'sha valyutani kursi. Endi nima bo'lar ekan? Endi qana bo'lar ekan? Nima bo'ladi? Sen o'zgartira olasanmi? Yo'q, tek qo'y. Suvni o'zini oqishiga tashlab qo'y. Siyosatchilar o'rtasida bo'layotgan mojarolar endi qana bo'lar ekan? Endi nima bo'lar ekan? Sen o'zgartira olmaysanmi? Yelkangga yer sharini ko'tarib olmagin. O'zini oqishiga qarab qo'y. Shunaqa odamlar bor, xuddi bir lata namlikni o'ziga singdirib olgandek, bu odamlar qalbiga mana shunday qo'rquv, vahima, mish-mishlarni singdirib oladida, bo'lgan bo'lmagan narsaga asabiylashib, siqilib, bo'g'ilib yashaydi. Har narsaga jazoga tushaveradi. Bunaqa qalb o'zini egasini tamom qilib qo'yadi. Endi bu eslatmalar kimga foyda qiladi? Astagfirullah. Va zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Eslatma bering Qur'on bilan, hadis bilan, shariat hukmi bilan. Zero eslatma mo'minlarga foyda qiladi. Bugun bir narsadan albatta jazoga tushdingiz. Bir narsani o'ylab siqildingiz, nervingiz o'ldi va unga siz hech qanaqa aloqangiz yo'q edi, ta'siringiz yo'q edi. Bo'ldimi shunaqa bitamta? O'ylab ko'ring bugungi kuningizda. Unaqa siz kunimiz yo'q. Albatta nimadandir nima qilamiz? Siqilib bo'g'ilib ketamiz. Bu nasihat birodarlar haqqa ergashganlarga foyda qiladi. Ularning iymonini quvvatli qiladi. Ammo iymoni zaif bo'lgan, iymoni quvvatsiz bo'lgan odamlarga bu nasihatlarning foydasi yo'q, vahimani ustiga vahima qilaveradi. Ammo yuragida iymoni, shijoati bor insonlar bunaqa bir mayda-chuyda narsalarga parvo qilmaydi, sobit tura oladi. Jasur, mard, qo'rqmas kishilar bosiq bo'ladi, fe'li keng bo'ladi, ishonchi mustahkam bo'ladi. Qo'rqoqlar esa maza bemaza, behuda xavotirga tushaveradi. Alg'ov-dolg'ov ko'rib qolgan tushini ham ta'bir qilib turib, shu tushidan ham qo'rqib yuraveradi. Endi nima bo'lar ekan? Kechqurun mana qani ko'ruvdim. Nima bo'lardi? Haloyiqni Alloh azza va jalla hali yaratmay turib, maxluqotlarni hech qaysini yaratmay turib, qalamni yaratgan. Qalamga Alloh taolo yoz degan. Qalam ana shu lahzada koinotda sodir bo'ladigan har bitta narsani bitib bo'lgan. Bu osmoni yer yaralmay 50 ming yil avval bo'lgan. Shuning uchun manaqa bo'lamish, manaqa bo'lar ekan, anaqa bo'lar ekan. Kim aytgani bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi, bolam, qo'rqma. Dada, tuya arzon bo'pti, bir tanga ekan. Yo'q, o'sha tanga, qani tanga? Ancha vaqt o'tgandan keyin dada, mana endi tuya 100 tanga bo'pti. Olib qo'ysak bo'ladi desa, dadasi chiqarib beradi, mana 100 tanga. Endi tanga bor. Endi tuya minishing yozilgan bo'lsa 100 tangaga ham olasan. Chunki o'sha paytda 100 tangani Alloh yetkazadi. 70 so'mdan qo'yapmizmi benzinni? Mashina yomon ozayib ketdi benzin qimmatlagandan beri. Uning sari katta mashinalar, uning sari qimmat mashina to'lib bo'lyapti, birodarlar. Mo'min odam yelkasiga yer sharini ko'tarib olmaydi. Go'yoki u ko'tarib g'am qilmasa, xuddi yer aylanmay qoladigandaqa. Birodar, sen bilan men o'lib ketsak hamchi bu yer aylanaveradi. Bu shamol esaveradi, bu quyosh chiqib botaveradi, hayot o'zini maromida ketaveradi. Sen yelkangga yer sharini ko'tarib olmagin. O'zingni tugatib qo'ymagin. Agar birodar xotirjam hayot xohlaydigan bo'lsang, hodisalarga sabr bilan yondash, shijoatli bo'l. O'ziga ishonchi bo'lmagan insonlar sen bilan meni vahimaga solib, hissiyotga solib qo'ymasin. Bular ishiga parvo qilma. Voqea hodisalarga nisbatan qattiq tur, kuchli bo'l. Endi qalbi zaif insonlarga Allohning rahmi kelsin. Bunaqalarning kunlari ularni har kuni larzaga solib qaltiratib turadi. Alloh taolo aytadi, astagfirullah, la tajidannahum ahrasan nasi ala haya. Mana shunga o'xshagan yahudlar, mana shunga o'xshagan dunyoga berilgan, dunyodan boshqa narsani g'am qilmagan odamlar hayotga eng o'ch odamlar bo'ladi. Haya deb turib alif lomsiz aytilyapti. Haya degani har qanday hayotga rozi, faqat yashasa bo'ldi. Ammo mana shunga o'xshagan zaiflikni ko'tarmaydigan quvvatli qalb egalari bo'ladi, kuchli qalb egalari bo'ladi. Bularga Alloh tomonidan yordam keladi. Chunki ular Allohning va'dasiga iymon keltirgan. Allohning va'dasi haq ekanligiga iymon keltirgan. Ular taqdirda bitilgandan oshiqcha narsa bo'lmaydi deb aniq ishonishadi. Alloh taolo ularga xotirjamlikni beradi. Kim aytgani bo'ladi? Alloh aytgani bo'ladi deydi. Ularning qalblariga Alloh taolo taskin tushiradi. Yelkasiga yer sharini ko'tarib olgan, tinmasdan bo'layotgan ishlardan norozi bo'lib, hamma vahimani ko'tarib yurgan odamlar o'tirib olib, palonchi zolim, palonchi xalqqa zulm qilyapti. Anaqa bo'lib ketdi, manaqa qilyapti. Sen nima qila olasan? Hech narsa qila olmaysan. O'sha mansabdor, o'sha quvvat egasi, hech narsa qila olmaysan. Tiyib qo'yish qo'lingdan keladimi? Yo'q. Uni zolimligiga bitta sen emas norozi, hamma norozi. Qo'lingdan hech narsa kelmagandan keyin nima qilasan gapirib? Qo'lingdan nima keladi? Haqqiga duo qil. Alloh insof bersin de. Yoki bo'lmasam Allohga topshirib qo'y. Bo'ldi, gapiraverma deb. Nima qilasan? Jirilaverasanmi? Qo'lingdan keladigan ishni qilgin, birodar. Chunki Allohga topshirib qo'ygan banda xotirjam bo'ladi. Qiyomat kunida Alloh taolo har bitta haq egasini haqqini olib beradi. Aka, uyingizda ishladim, ishni zo'r qilib qildim, kamchiligi yo'q bilasiz, pulimni bermayapsiz. Siz bilan urushib talashgani meni kuchim, quvvatim yetmaydi. Siz palonchisiz. Bersangiz dunyoda olaman, bermasangiz qiyomatga qoldi, assalomu alaykum deb ketaverasiz indamasdan. Chunki iymoningiz quvvati bor-da. Nasib qilgan bo'lsa shu dunyoda olasiz. Bo'lmasa qiyomatda aniq olasiz. Chunki Allohning va'dasiga ishonasiz. Siz jazoga tushmaysiz. Bermay qo'ydi, ha? Alloh taoloni oyatiga iymoni komilda bunaqa bandani. Astagfirullah. Va nada'ul mawazinal qista li yawmil qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Biz deyapti Alloh taolo qiyomat kuni uchun adolatli tarozini qo'yamiz. Bas biron jonga zarracha zulm qilinmas. Va kafa bina hasibin. Biz o'zimiz yetarli hisob kitob qilamiz deydi. Yelkasiga, yer sharini yelkasiga ko'tarib olgan odamlar. Bunaqa odamlar doim g'amda, doim xavotirda, tashvishda, doim narx-navoda gapiradi. Nima qila olasan? Hech narsa qila olmaysan, xotirjam bo'l. Oshib ketdimi, oshib ketdi, tushib ketdimi, tushib ketdi. Demak, Alloh xohlagan ekan shu narsani. Yana nima sodir bo'lish kerak bo'lgan bo'lsa, sen g'am qilsang ham sodir bo'ladi u, g'am qilmasang ham sodir bo'ladi. Bu o'rinda yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Bu endi ijobiy ma'noda yer sharini yelkaga ko'tarib olish. Jonserek odamlar bor, oshiqcha, ortiqcha. Oshiqcha jonserek. Bu mas'uliyatni his qilish deb qo'ying-da buni. Javobgarlikni his qiladi, mas'uliyatni his qiladi. Albatta bu maqtovli sifat. Ammo mana shu jonseriklik ham oshiqcha bo'lib ketadigan bo'lsa, bu ham insonni halokatga olib boradi. O'zi har qanaqa yaxshi narsa chegarasidan, haddidan oshib ketsa, yomon narsaga aylanib ketishi mumkin. Man zada ala haddihi inqalaba ala ziddihi. Qaysi narsa chegarasidan, haddidan o'tib ketsa, ziddiga aylanadi. Masalan, o'sha beparvo bo'l bu narsalarga deyapmiz, bu ham me'yorida bo'lish kerak. Hamma yo'qqa beparvo bo'lib bo'lmaydi. Ko'k choy yaxshi narsa. Lekin ko'payib ketsa, davleniyang tushib ketadi, uxlaydigan bo'lib qolasan. Og'zingdan suv oqadigan bo'lib qoladi. Demak, ko'k choy ham me'yorida bo'lish kerak. Novvot choy yaxshi narsa. Lekin bu ham haddidan oshib ketadigan bo'lsa, burningdan qon oqadigan bo'lib qoladi. Demak, buni ham me'yori bo'lish kerak. Boyagi ancha-muncha ishga parvo qilmaslik, buni ham me'yori bo'lsin. Ancha-muncha narsaga jonserlik qilib turishlik, buni ham me'yori bo'lsin. Xullas, hamma narsa nimasida bo'lish kerak ekan? Me'yorda bo'lish kerak ekan. Ishxonada sen bir brigadirsan, ishni nazorat qilib turishing kerak. Men qaramasam kim qaraydi? Men nazorat qilib turmasam anaqa bo'lmaydi, men qaramasam bunday bo'lmaydi. Xullas, bo'yniga olib olgan. Va'da berdi, vaqtiga boraman dedi. Kechasi bilan uxla olmaydi. Ertaman 6 ga yetib boraman dedi. Jonserligi shu darajadaki, uxla olmaydi. 5 marta uyg'onadi kechasi bilan. Bormi? Bor. Bo'ldi, 5 kunda bitkazib beraman mashinangizni deydi usta. Harakatni qilyapti, sababni qilyapti, lekin shu darajada jonserlikka svet o'chib qolmasmikin, og'rib qolmasmikin man, boshqa ishim chiqib qolmasmikin? Bu haddidan oshib ketish deydilar birodarlar. Sen qo'lingdan kelgan ishni sababini qil, natijani Allohga topshir, tavakkul qil. Shuning uchun ba'zi ishlar seni toqatingdan tashqaridami? Jonserlik yig'ishtir. Ota-onalar farzandlarini kelajagini g'amini qiladida, oshiqcha jonserlik qilib, hamma narsasini muhayyo qilib beraman deb o'lib tolib yugurib yuradi. Yelkasiga dunyoni ko'tarib oladi. Nevaralarga ham bittadan uchastka qilishni g'amida bo'lib qoladi. Mana shu oshiqcha endi. Ha, ota o'zidan keyin farzandlarini birovning qo'liga qarab qoladigan qoldirgandan ko'ra, qonni qursog'ini to'q qilib qoldirgani yaxshi. Lekin nevarasini g'amini qilishlik darajasida emas-da, birodarlar. Chunki birodar, siz bolangizni kelajagini qilib bera olmaysiz. Rizqini qilib bera olmaysiz. Osoyishta hayotini qilib bera olmaysiz. Bu uni taqdiridagi rizqi. Siz qilib bergan narsa bir kunda yo'q bo'lib ketishi mumkin. Buni o'rniga siz o'sha bolangizni ta'lim tarbiyasi bilan shug'ullaning, shunga jiddiy jahd qiling. Odobini bering. Allohda taniting. Mana shu sizning ishingiz. Endi siz o'tib ketgandan keyin Alloh bilan bo'lgan muomalasiga, Allohga bo'lgan qulchiligiga yarasha kun ko'radi. Eslab qolinglar shu qoidani akalar, ukalar. Otangiz boy. Garantiya yo'q, otangiz boyligi sizni qo'lingizda bo'lib, siz ham boy bo'lishingizga. Siz Alloh bilan bo'layotgan muomalangiz, Allohga bo'layotgan taqvoingiz, qulchiligingizga yarasha kun ko'rasiz. Otangiz kambag'al. Bu variantni ham ko'raylik. U otangizni kambag'alligida u. Endi sizni hayotingiz yana boyaga aytganimizdek Alloh bilan bo'ladigan muomalangizga qarab bo'ladi. Otangiz necha pul bosib qo'yganligi bilan emas. Chunki otangiz rizqida u. Sizni rizqingizda bormi yo'qmi Xudo biladi uni. Shuning uchun birodar, bola chaqam, nevaram deb yer kurrasini yelkangizga ortib olmang. Yana ahli ilmlarni oling, domlalarni oling. Shunaqa bir jonserekki, jonserekligidan yoshlar yo'ldan adashib ketyapti, aldanib qolyapti, tarbiyasi buzilyapti, ota-onasiga tikka gapirib, ota-onasiga oq bo'lib qolganligini bilmayapti, kattalarga nisbatan behurmat, ulamolarga nisbatan bepisat bo'lib qolgan deb bir bezillab shunaqa bir jonserek qiladiki, oshiqcha jonserekligidan infarkt bo'lib qolishga keladi. Insult bo'lib qolishga keladi. Shunaqa birodarimizga nasihatimiz, birodar, sen qo'lingdan kelganicha harakat qilding. Aytding, tushuntirding, o'rgatding, dalilni keltirding, misolni keltirding, hayotdagi bo'layotgan ishlarni ko'rsatib qo'yding. Shundan keyin ham aynib ketdimi? Tamom. Demak, uni taqdiri shu ekan, siqilma. Aytding, deding, yillar davomida o'qitding, o'rgatding, baribir aynidimi? Demak, aynish kerak ekan. Xazon sipohiga ey bog'ibon emas moni. Nima degani bu? Xazon sipohiga ey bog'ibon emas moni. Bog'bon qayerga bog' qilishlikni tanlaydi. Yerni tanlash uni ixtiyorida. Qaysi daraxtlarni ko'chirishlik uni ixtiyorida. Orasini qancha ekadi, qachon suv qo'yadi, qaysi shoxini qoldirib, qaysinisini putaydi. Uni ishi shu. Bog'ni o'stirdi. Katta bog'ga aylandi, meva berishni boshladi. Endi kuz keldi. Xazon sipohi, ya'ni kuzni qo'shini keldi. Kuz kelganda daraxtning barglari nima bo'ladi? Sarg'ayadi. Kuzni shamol eskanda barglar nima bo'ladi? To'kiladi. Shuning uchun aytayapti bu yerda. Xazon sipohi kelganida, ey bog'bon, emas moni, hech narsa qila olmaydi. Kuz keldi, barg sarg'ayadi, hech narsa qila olmaydi. Shabadasi keladi, bargni to'kadi, bog'bon hech narsa qila olmaydi. Shuning uchun domlalar shogirdlariga xuddi shu boqqa muomala qilgandek ko'chirib, suv quyib, parvarish qilib, tarbiyalab, mevaga kirgizib turgan paytda mana shunday bir musibatlar, mana shunday bir fitnalarni kuzi kelganda barglari sarg'ayib to'kilib ketar ekan. Endi bu domla nima qilish kerak ekan? Demak, shuna bo'lish kerak ekan deydi-da, keyingi daraxt bilan ishlab ketaverar ekan. Shuning uchun shunday bo'ldimi? Demak, shunaqa bo'lish kerak ekan. O'sha odamning taqdiri shunaqa ekan, ishingni davom ettiraver, yer kurrasini yelkangga ko'tarib olma. Bu ish seni qo'lingdan kelmaydi. Chunki Alloh taolo Muhammad alayhissalomga aytayapti. Astagfirullah. Va ma aktharun nasi walau harasta bimu'minin. Ey Muhammad alayhissalom, ey Muhammad alayhissalom, siz har qancha haris bo'lmang, har qancha xohlamang, odamlarning ko'plari mo'min bo'lmaydi. Agar faqatgina da'vatchini da'vatiga bog'liq bo'lganida bir odamning iymonga kelishi, Muhammad alayhissalom atrofidagilar hammasi iymonli bo'lishi kerak edi. Abu Talib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning amakisi, Rasulullohni 8 yoshidan qaramog'iga olgan. Payg'ambar bo'lgandan keyin himoyasiga olgan. Shu kishi Rasulullohning da'vati natijasida ham kalima keltira olmadi-yu. Demak, bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amakisi iymonsiz holda ketganligini ko'rib, qattiq qayg'uga tushganida Alloh taolo nima dedi? Innaka la tahdi man ahbabta walakinnalloha yahdi man yasha. Ey Muhammad alayhissalom, siz o'zingiz xohlagan bandalarni, yaxshi ko'rgan bandalarni hidoyatga boshlay olmaysiz. Alloh hidoyat qiladi. Sen birodar hammani tuzatib yuborishga mas'ul emassan. Sen imkoning doirasidagi kuching yetadigan ishga javobgarsan, o'zingga rahim qil. Chunki Abu Talib Rasulullohning da'vatini eshitib ham iymonga kela olmadi. Hidoyatni Alloh beradi, agar banda talab qilsa. Yer kurrasini yelkangga ko'tarib olma banda. Ro'paringda turgan ishlar ikki xil bo'ladi. Sen ta'sir o'tkaza oladigan ishlar, sen ta'sir o'tkaza olmaydigan ishlar. Sen ta'sir o'tkazadigan ishlarga qo'lingdan kelgan sababni qil, natijasini Allohga topshir. Endi sen ta'sir o'tkaza olmaydigan ishlarda Allohga havola qilib qo'y. Saodatning 25-sababi yer kurrasini ustingga ko'tarib olma. Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.